hicronlar qaridan faryodlar urup içimni burdalab tığlay veraman. Hayolan u bilan suhbatlar qurup onamni sog'inib yig'lay veraman. Eng yaqin dostum ham qadrim unutib, dilbog'im payxonlar didam quritib, mehribon yodiga guldasta tutib, onamni sog'inib yig'lay veraman. Yaqinlar yonimda tursa shum so'zlab, ardog'i aldamas, mehrini izlab. Ko'zlarim javdirab, butaday bo'zlab, onamni sog'inib yig'lay veraman. Er degan nomim bor, kutar e'tibor. Birda oldi bo'lsa, birda yo'q bozor. Ey noshud yor, menga berma ko'p azor, onamni sog'inib yig'lay veraman. Aytsam ham dardim tuyguvchi o'sha, nochor har holimga kuyguvchi o'sha, yo'g'i borimda ham suyguvchi o'sha, onamni sog'inib yig'lay veraman. Yuzimni yoshlarim yuvar jildirab, o'pkam to'lib-to'lib qo'lim qaltirab, Munisa qizimni sochlarin silab, onamni sog'inib yig'lay veraman. Eh, katta hayotdan zada bo'ldim man. Bolalik paytlarim qumsay veraman. Men o'sha yig'loqida da bo'laman. Diydorni she'r yoz deb qiynay veraman. Onamni sog'inib yig'lay veraman.